Aytgandim-ku, kalamush doim yemish bor joyda paydo bo'ladi deb. Hammani sotding. Bu ishingni osonlikcha kechiradi deb o'ylayapsanmi? Hayot senga umuman saboq bermabdi-da. Nima? Malina, kamera. Oppa! Bu yerda bizda nima bor ekan? Qaytarib ber. Hech narsa eshitmayapman. Ber, ahmoq. Ol unda. Qo'yvoringlar uni. Kalamushlar sakrashni bilishi kerak. Qani balandroq, balandroq. Qani bo'lib qol. Sakray qol. Tushunmayapman. Ahmoqmisan yoki yomon o'rgatilganmisan? Senga savol berishda javob ber. Yo'qol, yaramas. Sal hurmat bilan gaplashsang bo'ladi.